Gapirib olay. Hammaga salom do'stlar, men sizlar bilan Arti Uz obuna. Bugungi videoda biz imperiya quramiz. Do'stlar, biz Baksu obunaman men, shunga like bosib qo'yinglar. Qo'yib obuna bo'linglar deyapti. Bo'lmasa sizni o'raman yoninglarga borib deyapti mana qo'y. Bunaqa demayapti. Aytgancha do'stlar. Obuna tugmasini bir urib, telefon ekranini sindirib qo'yib, yerdan chiqarman. Bo'lmasa imperiya qurishni boshladik. Boring, Do'stlar, bugun sizlar bilanchi imperiya quramiz. Yo'q. Telefoningizni bu hafta sindirib sindirish esingizdan chiqmasin. Bor, qishlog'ingdagi temirlarni olib kel. Menda temir yo'q bo'lsa kerak. Qishlog'ingdagi kompot. Vi, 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 vi. Vi. Qoravoylar, bizga obuna bo'linglar. O'qiygan obuna bo'linglar, qoravoyga emas. Qo'yinglar, hammaga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki hamma 100 000 bo'ladi. Hamma. Yo'q, hamma. U temir bor ekan, bitta olma bor ekan. Ko'paytiramiz temirni. Mana kirpi, oltin. Uxlayapti. Qishlog'imga kel. Kompotga kel. Olmani yeyapman. Ha, qishloqqa yaqinlar-yu. Ha? Ko'paytiramizmi? Mana orqamdagi. U lekin qishloqlarga o'xshadi. U oppoq qishloqlarga o'xshab. Like obuna bo'lib qo'ysin. Men ham oppoqman. Men ham oppoqman. Minecraftda. Mana Ochdim. hamma temiringni sol. Uni olyapti. Yana qayta yez. Olmani keyin ko'paytiramiz. Endi hamma temirlarni sandiqqa sol. Yana qayta yez. Bittasi o'xshashga qolib qoldi. Bo'ldi, yetadi. Hatto menga Yana ko'paytir, chunki biz qishloqni o'rab imperiya qurishimiz kerak. Oz solamasang solma. Blok qilamiz, blok. Qayta yez. Olmani ko'paytiramiz-u, olmani. Bo'pti, tezroq qilib. Biz keyin biz kuchayib olibchi, Senga temir solmabmanmi? Olmani ko'paytiraylik. Olaman, yo'q. Olmani. Yo'q. Qornim ochdi. Qo'ling ochgan bo'lsa, olmaydi. Bitta. Mayli, ol. Sizda ko'paytiramiz. Yettita qoldi, xolos. Tezroq daraxtga olma. Kuchayish kerak, imperiya quramiz deyapmiz biz. Qoravoy. Yo'q, qo'yla, obuna bo'lib qo'yiladi. Men ham qo'yma. Yo'q, qo'yla, obuna bo'lib qo'yiladi deb qo'y. Oqlarga like bosib qo'yinglar obuna bilan. Oq qo'yla obuna bo'lib qo'yiladi. Oq qo'ylarga obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, mayli, gapiraman. Tushundinglar. Men uni tualetni boshidan daraxt olaman. Mayli, Bitta qishloqqa kechyapti ekan menda. Kechyapti ekan. Bo'pti. Ey, uyda olyapsan. G'alati so'zlarni gapirma. Uni qaysi uyda yashayapsizmi aytayim? Ha? Pichingni olib, spirtli idishga tashlasam nima sodir bo'ladi aytchi? O'lib qoldi. To'g'ri. Shu chuvalchangdan nikotinli idishga tashlasam nima bo'ladi? Yana o'lib qoldi. Ana endi shunaqa chuvalchangdan tuxum ichiga solib qo'ysam nima bo'ladi? Tirik qoldi. Endi hammasiga qarab turib nima xulosaga kelding? Ham o'zingni o'rab chiqishib xohlagan ekanlar. Tuxumingizga qurt tushib ketarkan. To'g'ri bor qilamiz, yo'q qilamiz. Ha? Yo'q qilmaymiz. Ha? Men loyda o'raman. Nima sodir bo'ladi aytchi? Men tosh bilan o'rayman. Men temir bilan. Meni ham temir bilan temir sinmaydi. Chunki u artefakt. Temir artefaktda. Yo'q, artefakt temir bilan quradi. Изумруд dan quradi nima qishloq. Men изумруд dan qilmayman. Qishloqqa o'xshab gapirib qo'y. Do'stlar, men buni изумруд dan qilmayman. Men artefaktman. Ko'tingizni qisarsiz. Yo'q, aka, men изумруд im yo'q, shuning uchun temirdan qilyapti. Do'stlar, zerikib ketdi, o'ziga qaratib gapirib qo'y. Mana bu Meni ishim tugamayapti. Kompot uyi, voy uyini ko'ryapsizlarmi? Meni uyim emas u. Voyga o'xshamay. Meni uyim emas Men u. senga gapiryapman. Voyga o'xshamay, tezroq obuna bo'linglar. Men kompot Hozir shu obuna bo'lmaganlar shu uyda yashasin. Men kompot uyda yashayman. Ha, obuna bo'larsan. Vaqtimiz tugayapti, Yusuf, tezroq uyini qurmasak. Qo'y topdim. Menga nima? Buni qo'y bor. Ko'paytiramiz. Шелковая плательная оборочка. Посмотрите, Video vaqti bilan oz qoldi, Yusuf. шикарнейший шелк. X rekorder video chiqarmay qo'yapti. Uzoq ovordinglar. Kompot uyda yashayman. Bo'pti, loy uyini o'g'lashtirib. Men minorada yashayman. Yusuf, yonimga kel, temir tugadi. Nima ishlatasan? Ha, men uyimni o'rab chiqyapman. Men kompot uyda yashayman. Bo'pti, yonimga kel. Kompot uyini siz o'rab chiqibsiz. Bo'pti, yonimga kel. Meni uyim bu kompot uyi. Kompot uy emas, jinni. Sen mana shu yerda yashaysan. Sandiq mana. Ey, sandiqni qo'yaman. Ot sandiqni. Bitta teori. Qayta qayta. Aka, menga ham Sol so'ra. sandiqqa. Hammasini sandiqqa sol. Junni ham ko'paytiraylik. Bitta to'xtab tur, birinchi temirni ko'paytiraylik. Hamma temirni sandiqqa sol. Bo'pti, juningni ol. Bo'ldi. Menga ham ikkita sol yana. Bu. Yetadi. Yo'qol endi meni uyimga. Aka, men sizni uyimda uxlab olay. Bor o'zing uyingga borib uxla. Kecha tushyapti. Mayli, bor o'zing uyingga. Yusuf, hozir yana 30 minut, 30gacha sanamay video tugaydi. Menga o'tog'ida qilarkan. Viruslardan bo'ladi. Yo'q. Uf. Ota qo'yavergan ekanman. Meshtaydan yotoq yasab olay. Aka, videoda o'tirib qo'yinglar. Yana videoni yoqamiz. Hozir to'xtab tur, uyimizni qurib olib. Men ketdim kompot uyga. Uyimni qurib olgunimcha yana faqat, xo'pmi? Kompot uyni topdim. Aldardan oldindan janjal chiqadi. Qo'shilib yashashning endi keragi bor deb har kun sayin o'ylanasiz. To'xtamasiz. Ajrashuv bu chechim emas. Bu yo'lning ayrimlariga Baqir chaqirda ham to'xtaydi. Jannat sizning yuragingizni tinchitadi. Men uni yashayman. Yonimga kel, videolar xayrlashib yana video olamiz. Boshqa video olaylik. O'zingga qarab yonimga kel. Yonimga kel, tezroq o'zingga qara. Qo'limga olay. Hammaga xayr do'stlar, men sizlar bilan Artur, obuna bo'ling. Obuna bo'ling. Obuna bo'linglar. Men videoni chiqarib qo'yib yana kiramiz shu joyga.